O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bespплатный. Misol uchun mana shu darvozamiz narxini kelishadigan bo'lsak, narx-navo qo'shilmaydi hech qachon. Razmeri bizga aytishadigan bo'lsa, o'zimiz qaysi viloyatda, qaysi qishloqmi, tumanmi bo'lishidan qat'iy nazar, biz borib o'lchab kelamiz. Misol uchun mana ko'rib turganingizdek, yana bir mashhur bo'lgan Buxoro guldagi 1-3 listdagi darvozamiz, obunachilarimizdan ko'proq zakaz tushadigan darvozamiz mana shu. Bizde 200'den ortak darvozalar mavcud. 200'den ortak. Ha. Agar listli ruchna darvoza. Bunu profilleri 10-5 bo'lgan profil. Listleri 1-8 listda. Mana bu yondagi ramkalarini listni o'zidan chiqarganmiz. Darvozamiz kvadrat metri 570 ming so'm. Har doimgidek pechatli darvozamizda narxlarimiz hech qachon o'zgarmaydi. Rangi, guli o'zgarishdan qat'i nazar pechatli darvoza deyildimi? Pechatli darvoza bo'lib qoladi. Mana gullarning har xillari bor. Agar so'rasangiz, rasmlarini tashlab beramiz. Original Zuber zamok. Shu mana Zuber zamok 5 ta kalitli bo'ladi. Xudo xolasa zakaz qilishadigan bo'lsa, lavzda qanaqa ketgan bo'lsa, shunaqa qilib qo'yib beramiz. Mana sexga ham yetib keldik. Sexdan video qilib bering degan akalarimizga. Tayyor darvozalaringiz bor, keling aka bir ko'rsataylik. Profildan kesib ishlanmagan, butun listdan ishlangan darvoza. Mana vibralari albatta qo'yilgan. Har bir detallar listdan ishlangan, zakazniy. Faqat list ishlasin, profillari faqat yondorlarga tushsin degan akalarimizga. Mana hatto sentralli kalinalari ham listdan ishlangan bu darvozamiz. Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli do'stlar, aziz yurtdoshlar. Mana ko'rib turganingizdek, biz Namangan viloyatiga yetib keldik. Namangan viloyati Namangan shahrida joylashgan. Darvoza narxlari haqida tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. 2022 yildagi darvoza narxlari, yangi fasonlar haqida tanishtirib o'tishga harakat qildik videorolik davomida. Xo'p, bizga bunga yaqindan yordam beradigan Alisher aka usta akamiz bilan. Alisher aka, assalomu alaykum. Yaxshisiz, charchamasizmi? Yaxshi bo'ldingiz. Rahmat, xudoga shukr. Tinchingiz yaxshimi aka? 2022 yildagi darvoza narxlari qanaqa bo'lyapti? Xo'p, shular haqida bir qisqacha tanishtirib o'tsak. Avvalambor assalomu alaykum hammaga. Yaxshi yuribsizlar, safarlarda qiynalmasdan musofirdagi akalar. Xo'p, bugun biz darvozalarni tushuntirishimizdan maqsad ko'p musofirdagi akalarimizdan savollar bo'ladi. Darvozalarni narxi qanaqa, turlari qanaqa degan savollar bo'ladi. Shuning uchun biz bir qator tanishtirishga harakat qilamiz. Eslatib o'tamiz, bizda O'zbekiston bo'ylab dostavkalarimiz bespплатный. Misol uchun mana shu darvozamiz narxini kelishadigan bo'lsak, narx-navo qo'shilmaydi hech qachon. Dostavkasi bepul 12 ta viloyatga ham dostavka qilinadi. Qilinadi, dostavka bor. Misol uchun razmeri bizga aytishadigan bo'lsa, o'zimiz qaysi viloyatda, qaysi qishloqmi, tumanmi bo'lishidan qat'i nazar, biz borib o'lchab kelamiz. Misol uchun Navoiydanmi, boshqa joydan akalarimiz telefon qilishadi. Bizniki shahardan 70 km, 100 km uzoqligida. Shuning uchun bor o'lchaysizlarmi deyishadi. Biz aytamiz, albatta bir ishimiz shu bo'lgandan keyin o'lchaymiz, borib razmer olamiz, boshqa qilamiz. Endi ishimiz shu. Shuning uchun endi mavzudan chetlashmasdan darvoza haqida tanishtiradigan bo'lsamiz, birinchi darvozamiz. Hozir darvozalarda yangiliklarim sal pastroq, hozir bu yerga chiqqanlar kamroqligi uchun borlardan ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bizda 200 dan ortiq darvozalar mavjud. 200 dan ortiq. Ha. Agar misol uchun biror joyda darvoza ko'rishadigan bo'lsa, bizga shu darvozadan qilib bering. Bizga shu darvoza kerak deyishadigan bo'lsa ham, biz darvozani o'sha rasmni tashlashadigan bo'lsa, biz darvozani rasmidan xudo xolisi 100%ga 100 bo'lmasa ham, bir 90 qilib o'xshatib qo'limizdan kelgancha katta gapirmaymiz, qilib berishga harakat qilamiz. Video davomida akani telefon nomerlari turadi, Telegram raqamlari, o'sha raqamlar bilan bog'lanib, albatta. Darvozani qanaqa, nechiga necha, rangi qanaqa, agar Telegramdan yozishsa, katalog ham ko'rsatasiz. Albatta, rasmlari bor, bizda 200-300 dan ortiq darvozalarni kataloglari bor. Misol uchun mana shu darvozamiz ham yangilik fasonda. Yangi fason. Ha, yangi fason. Buni endi chiqib o'rnatdi, bu ham yaqinda qilib o'rnatdik. Bu darvozamizni kvadrat metriga keladigan bo'lsak, 1 kvadrat metri 570 ming so'mdan boshlanadi. 570 ming so'mdan olib borib o'rnatib berishi bilan, dastlabki xizmatlari bilan. Misol uchun shu darvozamizni 350 ga 320 bo'ladi. Misol uchun aylanasiga shunaqa. 350 ga 320. Ha. Shu darvozamizni kvadrat metrini 570 ming so'mdan boshlaydigan bo'lsak, 6 million 300 ming so'm bo'ladi. 6 million 300 ming so'mga aylanadi bu obor. Ha, obor bo'ladi. Shunda qanaqa deysiz? Biz borib razmerni o'lchaymiz, shu razmerda bu chiqadigan bo'lsa, misol uchun aytam, tushuntirmoqchiman. 6 million 300 ming kelishdikmi? Ustrovka bo'lib o'ylariga borib, kartalarini qo'llariga beramiz. Shunda
6.300.000 bo'ladi. Shunda 6.300.000 so'm sana bersak bo'ladi. 570.000 so'mda. Buni materiallari 1-3 listda bo'lgan. 1-3 listdan yasalgan. Bu bir qavatda shunda. Ha, bir qavatli darvozamiz bu. 1-3 listda yasalgan. 6 ga 4 profil, ikkita yo'llari 8 ga 8 profilda bo'lgan. Stenkalari 1-7 stenka. Oyoqdagi obyektni shvellar qilamiz. Shvellar qilingan, ha? Misol uchun yuk mashinalari kirishi mumkin. Oddiy mashinalar kirganda ezilib qolmasligi uchun obyektni hamma darvozamiz zakazga yasadigan bo'lsak, hammasiga shvellar qilib berishga harakat qilamiz. Kraskalari Devo original kraska bo'ladi. Buniki Blisky bergan kraska, agar xohladigan bo'lsa, hozir urfga kirib ketdi. Matvi kraskalarimiz urfga kirib qoldi-da. Matvi qilib berishimiz mumkin. Matvi laklarimiz Eron lak bo'ladi. Eron lak. Kraskasidan muammosi yo'q. Yo'q, xudo xolasa. Joylari yaxshi bo'ladigan bo'lsa, yopiq joylar bo'ladigan bo'lsa, kraskasiga 5 yilgacha garantiya. Garantiya beramiz. Nimaga desangiz, oldinlari listlarimiz ozgina yog'lama vaqtda ham ishlab qo'yganmiz, to'g'risi ochib bekitmadik obunachilardan. Hozir har birta mana bu listlarini yog'li bo'lib qolsa, yog'ini tozalab, o'sha kislotada yuvamiz, keyin simchotkalarda tozalaymiz. Uni ham sizga videolari bor, sizga tashlab beraman. Xudo xolasa obunachilar ko'rsib qo'yasiz. Buni zamoklari, hozir bu o'rtacha zamokda bo'lgan narxlari. Agar zakaz bo'ladigan bo'lsa, mana bu joylarga vibralarni qo'yib, o'z obunachilarimiz ancha tushunib qolishi kerak. Bunda yo'q. Biz darvoza, misol uchun hamma biladi, bozorga bo'lgani uchun raqobat bo'ladi. Arzonroq qilib chiqarishga harakat qilganmiz. Endi zakaz berishadigan bo'lsa, bu yerlarga vibra qo'yib, orqada ikkitali vibra hammasini o'rnida qilib qilib beramiz. Zakaz baribir zakaz bilasizga. Zakazga qarab qanaqa material ishlatishdi. Ha, zamoklari ham, ha, zamoklari ham original Zuber zamok qilib berishga harakat qilamiz. Nimaga desangiz, 100% zakazga biz taglarini shvellar qilib, zamoklarini Zuber zamok qilib, o'sha kraskalarini ham xudo xolasi zo'r qilib beramiz. Agar bu darvozamizni akalarimiz menga yaxshiroq bo'lsin deyshadigan bo'lsa, ikkita yoni oyoq tagini shvellar qilib berishimiz kerak. Ikkita yoni oyoq tagini shvellar, ha? Ha-ha. Qilib berishimiz mumkin. Agar unaqa qiladigan bo'lsak, narxi abzatni o'zgina o'zgaradi. Demaksangiz, rossiyalik shvellar o'zimizda kamroq hozir. Mana O'zbekiston bo'yicha ham ko'pchilik tushunib qoldi. O'sha rossiyalik shvellar qiladigan bo'lsak, 570 ming so'm emas, 650 ming so'mga aylanadi. Shunda buni ranglariga keladigan bo'lsak, ranglarning o'zgarishining qizig'i yo'q. Qizig'i, rangining qizig'i yo'q. Ha, maloshni bo'ladimi? Yo'q. Qora bo'ladimi? Ha, qora bo'ladimi? Rangi o'zgarmaydi. Mana gullari ham o'zgarsa farqi yo'q. Pechatli darvoza bo'ldimi? Rangi, fasoni hech narsasi narxi o'zgarmaydi. Pechatli 570 mingdan ketaveradi. Ketadi. Misol uchun hozir mana bu darvozamizga o'tgan bo'lsa, mana ko'rib turganingizdek yana bir mashhur bo'lgan Buxoro guldagi 1-3 listdagi darvozamiz, obunachilarimizdan ko'proq zakaz tushadigan darvozamiz mana shu. Buni ham kraskalari Yaroslavskiy original kraska, peshburullar profilda bo'lgan, 6 ga 4 profil qovurg'alari, yondorlari, shvellar, oyog'ining tagi shvellar. Bu darvozamiz kvadrat metri 570 ming so'm. Har doimgidek pechatli darvozamizda narxlarimiz hech qachon o'zgarmaydi. Rangi, guli o'zgarishdan qat'iy nazar pechatli darvoza deyildimi? Pechatli darvoza bo'lib qoladi. Bu darvozamizni afzalli taraflari rossiyalik kraska bo'lganligi uchun afzalli taraflari shu tarafda. Nimaga desangiz, bu darvozamizdagi original rossiyalik kraskaning oftobga chidamliligi, yomg'ir, qorda ham yaxshi xizmat qilishligi sizga ish berish mumkin, xudo xolasi joyingiz yaxshi bo'lsa albatta. Mana bu girdilar haqida ko'p savol bo'lyapti, obunachilarimizga tushuntirib o'tsam shu haqida ham. Mana bu girdilarini qovurg'a asnavnoy chekkasidan girdiga chiqarib ham berishimiz mumkin albatta. Bu tumbasini misol uchun shahar hovlilarida darvoza kichikroq bo'ladi, misol uchun 3 metrlik 290 razmerdagi darvoza bo'ladigan bo'lsa, mana bu girdini tashqariga chiqarib, darvozani kattaroq ko'rinadigan qilib, fasonini juda ham chiroyli qilib qilib beramiz inshaalloh. Mana bu tepa qismlarida ham nalishligini oddiy darvozangizni asosiy ramkasidan tashqariga 60 sm 70 sm chiqarib, darvozani bir ko'rganda kattaroq darvoza ko'rinishiga sabab bo'ladigan qilib ham yasab beramiz, xudo xolasa. Yana bir navbatdagi Xitoy gulda bo'lgan darvozamiz, bu darvozamizni ko'rib turganingizdek rangi o'zgacharoq rang bo'ladi. Buni ham xuddi oldin aytganimdek 1-3li list, alyuminiy aralashgan list bo'ladi, 1-3da. Profillari 6 ga 4 profil, oyog'idagi shvellar. Zakaz uchun albatta biz ikkita yo'llarini shvellar qilib beramiz, laklari original temir lak bo'ladi. Zamoklarni oldingi videolarimda aytmadim, original Zuber zamok. Shu mana Zuber zamok 5 ta kalitli bo'ladi.
Xudo xolasa zakaz qilishadigan bo'lsa, lavzda qanaqa ketgan bo'lsa, shunaqa qilib qo'yib beramiz. Masalan, zo berzamok yo'llarini shvellar, oyog'idagi shvellar yoki ikki qavatlik bo'lsin deyshadi. Shu darvozamizdan zakaz bo'ladigan bo'lsa, istalgan rangni o'zgartirishimiz mumkin. Albatta narxi o'zgarmaydi. Masalan, fason o'zgaradimi? Mana gullarning har xillari bor. Agar so'rasangiz, rasmlarini tashlab beramiz. Bu gul o'zgaradimi, buni rangi o'zgaradimi, umuman pulida farq bo'lmaydi. Yana bir navbatdagi darvozamiz, bu ham molochniy svetda bo'lgan Yaroslavskiy kraskali darvoza. Bu ham pechatli darvoza, ko'rinishdan lekin lisli darvozaga o'xshab ketadi. Nimaga? Skromniy fason bo'lgani uchun. Xo'p, bu darvozamizning materiallari bruch listda bo'lgan, 6x4 profil, oyoqni tagi shvellar, yo'llari profilda bo'lgan. Bu darvozamizning kvadrat metri 580 ming so'm bo'ladi. Nimaga 580 ming so'm? Ozgina farq qilgani, buni kraskalari Yaroslavskiy, Rossiyskiy kraska bo'ladi. Bu kraskamizni laklar o'z bilan birga obunachilarimizdan agar bizga zakaz berishadigan bo'lsa, mana bu joyda vibralari nima? Hamma narsasini o'z obunachilar tushunib bo'lishdi. Zakazga albatta boshqacharoq ishlanadi, o'zingiz bilasizlar. Yo'llarga shvellar qilib, vibralarini qo'yib zamoklarni zober original zamok qilib beramiz albatta. Yana bir navbatdagi darvozamiz, bu darvozamiz skromni lisli darvozaga o'xshaydi, skromni fason. Buni kraskalari Deo kraska, laklari Eron lak, original o'sha matvi lak bo'ladi. 6x4 profil, mana pech burunlari ham profildan ishlangan list emas. Bu darvozamiz kvadrat metri 570 ming so'mdan bo'ladi. Hozir shu darvozamiz nech pulga to'g'ri keladi degan savolga javob berishga harakat qilamiz. Bu darvozamiz 3 yillikka 330 bo'lgan darvoza. Kvadrat metr 500 ming so'mdan bo'lganda 6,5 million so'mga O'zbekistonni istalgan chekkasiga borib o'rnatish mumkin. Shunda o'zimiz borib razmer olib, borib dastavka qilib, o'rnatib usrok qilib berishimiz bezplatni bo'ladi. Misol uchun razmer olamiz deyishimizdan maqsad 3,5 ga 330 bo'lgan darvoza sizning uyingizga tushmasligi mumkin. Shuning uchun zakaz oladigan bo'lsak, o'zimiz oldin borib, razmerni olib, keyin bu yerga kelib, xudo xolasi sifatli qilib yasab beramiz. Bu darvozani ham 2 qavatli qilib, shumkali qilib qilsa bo'ladi. Shumkali qilinganda mana bu joylarga vibralar obязательно tushadi, orqa tarafdan ham vibralar tushadi. Vibra degan narsani yangi obunachilar bo'lishadigan bo'lsa, misol uchun darvozani hali ko'rishmagan bo'lsa, vibralar mana tepa qismida ramkani aylantirib qo'yilganlari mana bu yerdagi zashnilari vibra deyiladi. Vibrani foydasi juda katta, abzatini xudo xolisi shu 570 ming so'mdan deb aytib turgan darvozalarimiz hammasi vibrali darvoza bo'ladi inshaalloh. Endi navbatdagi darvozamiz bu ham shtampovchli darvoza bo'ladi. Bu bir qavatli bir uch listda bo'lgan, 6x4 profil, kraskalari Deo kraska, laklari buniki matvi. Shtampovchli darvoza, buni kvadrat metri 570 ming so'm. Bu ham demoqchi bo'lganimiz, pechatli darvoza bo'lgandan keyin narxi bir xil bo'ladi, hammasini o'zgarmaydi. Faqat narxi o'zgarishiga sabab, masalan, mana oyoqlarning tagi shvellar turibdi. Shuni agar profil qo'yib bering desa, narxi arzonlashishi mumkin. Yondorlari, misol uchun, mana profil turibdi. Profilni o'rniga shvellar qilib bering deyshadigan bo'lsa, narxi shunda o'zgarishi mumkin. Misol uchun, ikkita yondorini oyog'ining tagini shvellar qilib beradigan bo'lsak, 600 ming so'mdan balantroq bo'ladi narxi. Agar darvozani shu gullari bir uch listda bo'lgan joylarini ikki qavatli qilib berishadi, qilib ber deyishadigan bo'lsa, unda ham narx ko'tariladi. Unda kvadrat metri 800 ming so'mdan o'tishi mumkin. Balki undan arzonroq kelishimizga bog'liq. Ikki qavatli darvoza qanaqa degan savolga yana bir bor javob berishga harakat qilamiz. Shu gullari qanaqa bo'lsa, u tarafda ham xuddi shunaqa. Bu tonda berib bosilgan pechatdagi listdagi pechatni xuddi u tarafda ham bo'ladi darvozani. Bo'rtib chiqqan gul bu tarafda bo'lsa, yana bu tarafiga yana bo'rtib chiqqan gul bo'ladi. Ikkalasini profilga varit qilib, o'rtasiga stiklovatni solib, shunga qilib qilib beriladi. Shunda ikki qavatli darvoza hisoblanadi. Endi mana bu navbatdagi darvozamizga keladigan bo'lsak, bu darvozamiz listli ruchno darvoza. Buni profillari 10 ga 5 bo'lgan profil. Listlari 1-8 listda. Mana bu yondagi ramkalarini list o'zidan chiqarganmiz. Bu darvozamizni kvadrat metri bir qavatli bo'ladigan bo'lsa 900 ming so'm, ikki qavatli qildirishadigan bo'lsa 1 million 200 ming so'mdan bo'ladi. Endi bu darvozamizni ko'rinishiga, sifatiga o'z ko'rib turibsizlar, ko'pchilik bizning mijozlarimizga ko'proq shu darvozamiz yoqadi. Ruchni darvoza tanlaydigan akalarga, misol uchun, nimaga desangiz,
ruchni darvoza kerak deb qo'ng'iroq qilgan akalarimizdan shu darvozamizdan tavsiya qilamiz. Ko'pchiliklari ko'rishadi, yoqtirishadi. 100 ta odamdan kamida 70 ta 80 ta odam shuni tanlaydi. Demoqchi bo'lganim 70% odam shu yoqadi. Agar o'rnatishadigan bo'lsa, qo'yishadigan bo'lsa tavsiyalarimizdan bitta shu darvoza bo'ladi. Endi mana bu darvozamiz 2 qavatli ruchnoy stilda yasalgan darvoza. Bu darvozamiz materiallari 1.8li listda bo'ladi. 2 qavatli darvoza 70% 2 qavat bo'ladi. 2 ta yon oyoq tagi tepasi shvellerda bo'ladi. Buni kvadrat metri 1 million 200 ming so'mga to'g'ri keladi. Zamoklar original Zuber zamok, kraskalari original Devo kraska, laklari Matvey original Matvey kraska bo'ladi. Bu darvozamizni metri 3.5 metrga 3.5 metr. Shu darvozamizni dastavka qilib o'rnatib berishimiz 14 million 14.5 million atrofida bo'ladi. Shunda dastavkalarimiz, olib o'rnatishlarimiz shuning ichida bo'ladi, besplatni bo'ladi. Endi mana bu darvozamiz Xitoy pechatli darvoza. Buni listlari 1.3 dagi list. Pechat darvoza 6 ga 4 profil bo'lgan. Laklari ultra original lakda bo'lgan. Zamoklari Zuber zamok. Buni kvadrat metri 570 ming so'mdan bo'ladi. Oborib o'rnatishlarimiz, dastavkalarimiz besplatni yana qaytarib o'tamiz. Oyog'in tagi shvellar, yondorlari 8x8 profil bo'ladi. Agar zakazga qarab zakaz bo'ladigan bo'lsa, yollarini shvellar qilib, yana qanaqadir ranglarni o'zgartirishadimi yoki fasoni o'zgaradimi, puli o'zgarmaydi. Yana bitta narsani ta'kidlab o'tamiz. Buni bu listimizda alyuminiy aralashgan Xitoy list, shuning uchun mana gullari jimjimador chiqqan. Xitoy list bo'lganligi uchun darvoza o'zi vesi ham sal yengilroq bo'ladi, lekin xizmati vesiga qaraganda ancha yaxshi bo'ladi. Mana sexga ham yetib keldik. Sexdan video qilib bering degan akalarimizga. Tayyor darvozalaringiz yo'q, keling aka bir ko'rsataylik shu akalarimizga. Mana bu darvozamiz 3 qavatli ruchnoy yasalgan darvoza. Bu darvozalarimiz kraskalari ham ko'rib turganingizdek ajoyib, juda ham boshqacha darvoza. Bu darvozamiz 3 qavatli darvoza. Bu darvozamiz kvadrat metri 200 dollardan bo'ladi. Bu Buxoroni Jondor tumaniga ketadi. Bu darvozamiz yon taraflari hali qo'yilmagan, shuning uchun syomka vaqtiga yetib qolganligi uchun qo'yishga ulgurmadik. Buni yonlarida narichniklari bor, tumbalari, tepalarida qoshlari bor. Hozir ichkarida kirib uni ham ko'rsatamiz. Xudo xolosa adelni bo'lgani uchun aytib qo'yapman. Gullari ham ko'rib turibsizlar, o'ziga yarasha. Haliga boshqacha darvoza bo'lsin degan akalarimiz ko'rsa, xudo xolosa qilib beramiz buni ham. Kvadrat metri 200 dollardan bo'ladi. 200 dollardan bo'lganda ham dastavkaga pul qo'shilmaydi, razmer olishlarga, olib borishlarimizga hech qachon pul qo'shilmaydi. Qaysi oblast, qaysi chekka joydan bo'lsan ham. Xo'p, mana endi hali ko'rsatgan 200 dollardan kvadrat metri degan qurutoy deydi-ku, shunaqa darvozamizni qosh qismlari mana. Hali o'rnatilmagan. Mana bu yondorlari bo'ladi, mana trubadan, trubichkadan chiqarilgan. Listlari ham mana yondorlari ham 1.8 listda. Xudo xolosa darvozani rasmlarini ham tashlab beramiz. Polni terib, xudo xolosa gotovy holatga keltirib qilib beramiz. Ozgincha oldinroq bitta akamiz telefon qilib, bu darvoza ham listli darvozami deb shu darvozadan gapirdilar. Bu darvozamiz albatta listli darvoza. Listli darvozani rasmini tashlab berdigan akalarimizga listli darvozani rasmini tashlab beramiz. Ko'rinishi ishlari mayroq bo'lgani uchun listli darvoza ham shunaqa bo'ladimi? Shunaqa qilib chiqarsa bo'ladimi dedilar. Ha, albatta chiqaramiz buni ham. Bu darvozamiz ham boshlanish narxi bir qavatli darvoza. Kvadrat metrini 900 ming so'mdan qilib beramiz boshlanishiga. Masalan, 2 qavatli qildirishadigan bo'lsa yoki qanaqa joylarini yanada boshqacha qildirishmoqchi bo'lsa, unga qarab turib kelishib olamiz xudo xolasa. Aka yuringda bir ichkariga kirib, ichkaridagi jarayonlarni ko'rsatib, ishlashlari qanaqa, kraskalarini qanaqa sochamiz, bir ko'rsatamiz xudo xolasa. Mana chex ichiga ham kirib keldik. Fors uslubida kesilgan profillarimizni ko'rsatib o'tsam, mana sizlarga fors uslubida kesilgan profildagi darvoza. Bu darvozamiz ham 3 qavatli darvoza. Kvadrat metri 200 dollardan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, mana ichlariga stiklovatalarni solamiz. Mana bu stiklovatalari, xudo xolasa ishlash jarayonlari xuddi shunaqa bo'ladi. Kraskalari ham, profillari ham rossiyskiy degan akalarimizga mana rossiyskiy profil adelni xudo xolasa mana qora profil deyishadi. O'zi obunachilar anchalar tushunib qolishdi. Qora profilda bo'lgan darvoza.
Mana bu malyarkaga tayyor holatdagi darvozamiz. Endi shpaglovkadan chiqqan. Mana eslatib o'tamiz, arkalarini biz ham profilni o'zidan chiqarmagan, listdan chiqarilgan darvoza. Ba'zi bir hamkasb akalarimiz aytib turishibdi, faqat bizda bo'ladi. Profildan chiqarilgan, listdan chiqarilgan darvoza yo'q, albatta. Zakaz bo'ladigan bo'lsa, hamma darvozachilar ham listdan chiqarib berishadi. Lavhamizning oxiriga yaqinlashib qoldi. Oxirgi sizlarga ko'rsatib o'tadigan darvozamiz mana bu darvoza bo'ladi. 1.8 listda bo'lgan. Mana profillari listdan chiqarilgan darvoza. Figurasi polni listdan chiqarilgan. Mana akaga qiroq ko'rsatingda. Mana arka figuralarini profildan kesib ishlanmagan, butun listdan ishlangan darvoza. Mana vibralari albatta qo'yilgan. Har bir detallar listdan ishlangan, zakazniy. Faqat list ishlasin, profillari faqat yondorlarga tushsin degan akalarimizga. Mana hatto sentralni kalendarlari ham listdan ishlangan bu darvozamizga. Xudo xolosa kraskalari ham 100% kraska bo'ladi. Bu darvozamizning kvadrat metri agar bir qavatli bo'ladigan bo'lsa 1 million so'mdan bo'ladi. Agar ikki qavatli qildiradigan bo'lsani 1 million 300 ming so'mdan qilib beramiz. Nimaga? Bunga o'rtalarini ham listdan ishlangani uchun profilni kesib, qanaqadir figura chiqarilmagan. Buni mehnati zar qadriga zargar yetar deyishadi-ku, shuning uchun mehnati ham og'irroq bo'lgani uchun mehnatga ozgina pul qo'shiladi.